Bu videoni oxirigacha ko'ring, chunki men sizga qasoskorlar Doomsdaydan chiqib ketgan katta slif haqida gapirib beraman. Hammaga salom, sizlar bilan Makroice. Bugungi videomizda Tom Holland og'zidan chiqib ketgan bitta kichkina sirri, yangi yovuzlarni kinodagi va kulrang Hulk haqida va oxirida qasoskorlar Doomsday haqida gaplashamiz. Promotor intervyusida Hollanddan Strange'ning afsona qanday ishlaganini so'rashdi. Aktyor tasdiqladi. Ned va MJ o'rgimchak odam bilan kechgan barcha sarguzashtlarni va o'tgan filmlardagi har bir detalni eslaydi. Lekin ularni hammasini o'rgimchak odam doim niqobda yurgandek eslaydi. Ya'ni uning yuzi hech qachon ko'rinmagan. Shuning uchun Ned uning kimligini bilmaydi. Hollandning aytishicha, Ned uni sirlarini ochmoqchi. Ned shunchaki undan yo'qolib qolganining sababini bilmoqchi va unga uni hayotini saqlab qolganligi uchun minnatdorchilik bildirmoqchi. Ehtimol Ned treylerlardagi strimlarni aynan eski do'sti o'rgimchak odam ko'rayotgan bo'lsa kerak degan umidda olib boryapti. Aytgancha do'stlar, barcha o'rgimchak odam kinolarini va mana shu chiqadigan yangi kinolarni ko'rmoqchi bo'lsangiz, yaxshilab eshiting. Men barcha kinolarni Doda Play ilovasida ko'raman. Eng zo'r tomoni bu yerda kinolarni 3 ta tilda ko'rish mumkin. O'zbek, rus va ingliz tillarida. Hammasi yuqori 4K sifatda. O'rgimchak odamning barcha kinolarini ham va yangi chiqadigan MCU olamidagi kinolarni ham bitta ilovadan topasiz. Masala uchun hamkorlarimizdan birinchi oylik obuna uchun maxsus chegirma kelishib qo'ydim. Makroice promo kodini kiriting va ilovadan xohlagan filmingizni tomosha qiling. Havola izohladi. Hollandning aytishicha, bitta persona hali ham Peter Parker o'rgimchak odam ekanini eslaydi. Diqqat qiling, intervyuda aktyor bir soniya o'ylanib, odam so'zini o'rniga persona so'zini ishlatdi. Buni tushunish uchun daho bo'lish shart emas. Gap Hulk haqida. Komiksda ham xuddi shunday bo'lgan. 2020-yilgi O'lmas Hulkda Peter haqidagi xotiralarni Strange emas, balki boshqa kuch o'chirgan edi. Lekin gap shundaki, afsun paytida Bruce Banner o'z tanasini nazorat qilgan. Keyin tashqariga Hulk chiqqanida ma'lum bo'ldiki, u hamma narsani eslaydi. Uyga yo'li yo'q, aynan shu komiks asosida qurilgani uchun bu Hulk hiylasi ham komiksdan olingan bo'lishi mumkin. Butun internet Holland Jean Greyni nazarda tutgan deb o'ylaydi. Lekin bu treylerda ko'rsatilgan narsaga zid. Axir u yerda aytiladiki, Peter o'rgimchak sezgisi va mutatsiyasi tufayli jinning kuchlariga immunitetiga ega. Bunday holatda Jean Grey MJ haqida Peterning kallasidan bilib olishi mantiqsiz ko'rinadi. Va agar jin o'rgimchak odamga shunchalik qarshi bo'lsa, nega boshqalarga o'xshab uning ongiga kirmaydi? Aksincha, jin boshqalarning kallasiga kiradi, lekin Peterga kira olmaydi. Bu ssenariy nuqtai nazaridan mantiqiy. Aynan o'rgimchak odam Jean Greyni to'xtata oladigan yagona qahramon. Shuning uchun hozircha realroq nazariya bu, Jean Grey sirni Hulkning kallasidan bilib oladi. Treylerda Hulk aynan uning qo'liga o'rgatilgan it rolida va bu it, e'tibor bering, kulrang rangda. Shu yerda ikkita kulgili voqea yuz berdi. Avval promotorda Tom Holland Hulk yashil dedi, Jacob Batalon uni bo'lib, komiksda turli ranglar borligini hazil qildi. Holland esa buni aytmadim deb protokolga yozib qo'ying dedi va kulrang Hulk mavzusini hazilga burishdi. Lekin keyin Sony treylerdan GIF lavhalar to'plamini chiqardi va treyler oxirida GIFda Hulk nafaqat kulrang, balki sochi ham kalta edi. Mana marketing bo'limlari o'zaro kelishmasa nima bo'ladi? Birlari treyler uchun Hulk grafikasini qaytadan chizishgan, ikkinchilari esa filmning yakuniy montajidan GIF chiqarib yuborishgan. Demak, kulrang Hulk bu deyarli aniq haqiqat. Sony ortidan chiqargan yana bir mikro treyler barcha eski nazariyalarni axlat qutisiga uloqtirdi. Unda o'rgimchak odam skanerlashining kengaytirilgan versiyasi bor. Ekranda Peterning feromonlari ko'rsatiladi. Yarmi insoniy, yarmi o'rgimchakniki va o'rgimchak ulushi tobora o'sib boradi. Xuddi shu videoda hamshira Peterga ukol qilmoqchi bo'lganda shpris uning terisini tesha olmaydi. O'rgimchakning o'zi ham bunga hayron, chunki u o'q o'tmaslik bilan tanilmagan edi. Zaldagi bir qiz buni bilan o'rgimchak balog'ati deb ataydi. Marvel esa buni kattaroq so'z bilan mutatsiya deb ataydi. Yangi kuchlar esa organik to'r, kuchaygan o'rgimchak sezgisi va epchillik. O'qotmaslik bilan birga o'rgimchak odam Hulkka munosib raqibga aylandi. Lekin bitta nyuans bor. O'rgimchak odam boshi chayqalib, juda ham shafqatsizlashib ketdi. Buni treylerda ham ko'rdik. Telespotda yana bir yovuz ko'rsatildi. Ramrod. U yarim kiborg, yarim odam. Bir paytlar oddiy quruvchi bo'lgan. Keyin baxtsiz hodisa yuz beradi va yigit halok bo'lishi kerak edi. Agar yovuz Kevin Broderick bo'lmagan edi. U bechorani kiborgga aylantiradi va istalgan paytda hayotini o'chirib qo'ya olishi bilan shantaj qiladi. Natijada Ramrod
milliarderning topshiriqlarini, asosan jinoyatlarni bajarishga majbur bo'ladi. Komikslarda hech qachon bu yovuz asosiy rolda bo'lmagan. Filmda ham ehtimol uni Tarantula va boshqalari bilan birga Peterning 4 yillik qahramonligini ko'rsatish uchun ishlatishadi. Tom Stone roli hozircha noaniq. Birinchidan, o'yinchoqlar Tom Stonening filmida dastlabki ko'rinishini oshkor qildi. Qizil kostyum, ulkan texnologik qurollar va kanonik soch turmagi. Bularning hammasi kanon, lekin Miles Morales haqidagi komiksdan. Ikkinchidan, insiderlar Tom Stone o'tkinchi yovuz emasligiga ishonadi. Ular aytishicha, u filmda o'rgimchak odamning adabini beradi va 5-qismga ham qolishi mumkin. Tom Holland rasman yangi trilogiyani e'lon qildi. Aktyorning aytishicha, u kostyumni mixga ilib qo'ymoqchi emas. O'rgimchak odamning kelajagi yorqin ko'rinadi va ularda kelajakda tanishtirmoqchi bo'lgan qahramonlar allaqachon ko'p. Bundan shuni taxmin qilish mumkinki, O'rgimchak odam filmlarining orasidagi pauzda endi 5 yil bo'lmaydi. Taxminan 2-3 yil orasida filmlar ketma-ketlikda chiqa boshlaydi. Bu esa muxlislarni zeriktirib qo'yishi mumkin, chunki 5 yil, 6 yilda muxlislar juda ham ko'p kutadi, lekin 2-3 yilda tezda chiqadigan bo'lsa, muxlislarning qiziqishi so'nib boradi. Marvel qasoskorlar Doomsday'dan g'oya sizib chiqqan lavhani internetga tashladi. Avval uni juda past shakl sifatida chiqarganda, keyin esa xatosini tuzatib, ancha yaxshi sifatda qayta joyladi. Lekin insiderlar aniqlashtirdi. Bu aslida filmdan olingan tayyor sahna emas. Bu previs, ya'ni oldindan vizualizatsiya. Qisman suratga olingan, qisman hali olinadi va keyin grafika bilan to'ldiriladi. Shuning uchun agar lavhada biror narsa g'alati yoki xom ko'ringan bo'lsa, xavotir olmang. Bu hatto filmning xom versiyasi ham emas. Shunchaki eskiz. Lekin eng qizig'i shundaki, chiqib ketgan ssenariy bo'yicha biz oldingi videoda tahlil qilgan ssenariyimiz bilan 90% bir-biriga mos kelmoqda. Yaqinda internetga yangilangan versiya chiqdi va u o'sha ssenariyga mos. Demak, voqealar haqiqat ekan. Faqat ba'zi detallar farq qiladi. Masalan, Steve Rogers Peggy'ning bitta emas, 2ta farzandi bor ekan. Yana Thor va Cap Doktor Doom aslida yovuz ekanini qasoskorlar odamlar X olamiga tashrif buyurgandan keyin emas, balki undan oldin bilib oladi. Bu ham Swift'da ko'rsatilgan narsaga mos keladi. Sizib chiqqan ma'lumotlarda Sentinellar ham ko'rsatildi va ularning dizayni X-Men 7 o'tgan kelajakdagidek emas. Aksincha X-Men multiserialidagiga o'xshaydi. Russolarning kanonga bo'lgan muhabbati quvontiradi. Bir jamoa umuman yo'q. Galaktika qo'riqchilari, na Swift'da, na hatto eng dadil materialli ssenariy versiyasida ham ular yo'q. Sababi James Gunnsiz franshiza egilib qoldi va Marvel hech bo'lmaganda mutantlar sagasigacha unga qaytishni rejalashtirmayapti. Keyin esa kim bo'ladi? Ehtimol o'sha paytgacha Gunnni DC'dan ham haydashar, chunki Supergirl dastlabki natijalar yumshoq qilib aytganda hayratlanarli emas. Va nihoyat Robert Downey Jr.ning posti. U otalar kunini juda yoqimli rasm bilan nishonladi. Victor, ya'ni Doom va uning o'g'li havoda varrak uchirib turibdi. Varraklarda esa qasoskorlar va fantastik to'rtlik belgilari bor, lekin ustidan chizib tashlangan. Demak, qasoskorlar Doomsday'da Doktor Doomning kamida bitta farzandi bo'ladi. Endi sanab ko'ring. Franklin Richards bor, Steve Rogersning o'g'li bor, Thorning qizi bor. Qozonda nimadir qaynayapti va agar Sliftga ishonsak, aynan Steve Rogers uchun yaxshilik bo'lmaydi. Shu bilan videomiz oxiriga keldi. Sizlar bilan Macroice bo'ldi. Izohlarda o'zingizlarning fikrlarini yozib qoldiringlar, videoga like bosinglar va sahifamga obuna bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.